Men Oyatullo Mahmudjonov, Ideal o'quv markazi biologiya fani o'qituvchisiman. Bugungi mavzuimiz Krassingover mavzusi hisoblanadi. Krassingover jarayoni o'zi nima degan savolga, Krassingover bu meyoz jarayonida profaza bir bosqichida konjugatsiyalashgan xromosomalarning o'zaro allel qismini o'zaro o'rin almashish bu Krassingover deb ataladi. Krassingover mavzusini men sizlarga bitta masala bilan tushuntirib beraman. Demak, boshlaylik. Pomidor mevasidan shakli yumaloq bo'lishi dominant, uzunchoq bo'lishi resessiv. Poyasida tuklar bo'lishi resessiv, tuksiz bo'lishi esa dominant hisoblanadi. Yo'lini yakka holatda joylashganligi dominant, to'kgulda joylashgani esa resessiv hisoblanadi. Barcha belgilar bo'yicha trigoterozigotali organizmlar tahlillashtirilganda quyidagicha gametalar olindi. Endi gametalar olishda biz albatta doimo no crossover gametalar olishimiz kerak. No crossover olamiz. Demak, to'g'ridan to'g'ri mana shu gen tushadi. Bu gen ham xuddi o'zi. Endi keyingi qiladigan ishimiz A va B geni orasida sodir bo'ladigan Krassingover jarayoni. Bunda katta A geni bilan kichkina A geni o'zaro o'rin almashinadi. Natijada kichkina A, katta B, katta C va katta A, kichkina B, kichkina C. Endi keyingisi B geni va C geni orasida sodir bo'ladigan Krassingover jarayoni. Bunda ham xuddi shunday. Bunda C geni bilan katta C geni bilan kichkina C geni o'zaro o'rin almashinadi. Natijada katta A, katta B, kichkina C va kichkina A, kichkina B, katta C gametalar olinadi. Eng muhim jarayonlardan biri endi bu Krassingover jarayoni. Bunda o'rtadagi gen o'zaro o'rin almashadi. O'zaro o'rin almashganda Krassingover jarayoni sodir bo'ladi. Demak, natijada katta A, kichkina B va katta C va kichkina A, katta B, kichkina C'lar olinadi. Bu gametalar oldik. Endi bundan gameta olganimizni o'xshash genlardan doimo bittasi tushadi. Endi buni o'zaro chalishtirib chiqqanimizdan keyingi olingan organizmlar soni, umumiy organizmlar soni 1000 ta. Jami organizm soni 1000 ta ekan. Demak, Krassingoverda birinchi qiladigan ishimiz amaliy Krassingover topishimiz kerak. Amaliy Krassingoverni topishda biz Krassingover uchragan organizm, ya'ni Krassingover uchragan organizmlar sonidan foydalanamiz. Umumiy organizmlarimiz soni 100% bo'ladigan bo'lsa, Krassingover uchragan organizmlar soni 2 tadan jami 4 tani tashkil etadi. Endi 4 tani topganimizda 0.4% ni nima qiladi? Tashkil qiladi. Bu amaliy Krassingover foizi 0.4% ekan. Keyingi qiladigan ishimiz A va B geni orasida sodir bo'lgan masofani topish kerak. Bunda ham umumiy organizmlar soni 100% bo'lsa, endi A va B gen dedikmi? Demak, 110 ta, 96 ta. Ikkalasini qo'shadigan bo'lsak, 206 ni tashkil etar ekan. Demak, 206 tamiz 20.6% tashkil etadi. 20.6% bu A va B geni orasida sodir bo'lgan yakka Krassingover foizini o'zi. To'liq masofani topish uchun biz amaliy Krassingover foizini A va B orasida sodir bo'lgan Krassingover foiziga qo'shamiz. Natijada to'liq masofa 21% tashkil qiladi. Keyingisi esa B va C orasida sodir bo'lgan yakka Krassingover foizini topishimiz kerak. Mana B va C orasida sodir bo'lgan yakka Krassingoverlar organizmlarimiz 73 ga 63 ekan. Demak, umumiy organizmlarimiz soni 100% bo'lsa, 73 bilan 63 qo'shganimizda 136 ta ekan. U necha foiz desak, 13.6% ni tashkil qiladi. Bu B va C orasida sodir bo'lgan yakka Krassingover foizini o'zi. Biz yana amaliy Krassingover foizini B va C orasida sodir bo'lgan Krassingoverimiz foizi 13.6% ni tashkil etadi. Natijada amaliy Krassingoverni qo'shadigan bo'lsak, B va C orasida sodir bo'lgan to'liq masofamiz 14% ni tashkil qilar ekan. Endi keyingi qiladigan ishimiz genlarning joylashuv tartibi.
Demak, bizda genlarning tartibi A, B, C ekan. Endi A va B orasida sodir bo'lgan Krasingov foizi 21%, B va C gen orasida sodir bo'lgan Krasingov foizimiz esa 14% tashkil qiladi. Natijada A va C gen orasidagi masofamiz 35% ni tashkil qiladi. Endi keyingisi esa nazariy qo'sh Krasingovni topishimiz kerak. Doimo nazariy qo'sh Krasingovni topishda biz A va B gen orasida sodir bo'lgan masofa va B va C gen orasida sodir bo'lgan masofani o'zaro ko'paytirib 100 ga bo'lamiz. Bizda A va B gen orasida sodir bo'lgan masofamiz 21% edi. B va C orasi esa 14% ni tashkil qiladi. O'zaro ko'paytirib 100 ga bo'lganimizda 2,94% ni tashkil qiladi. Endi keyingisi koinsidensiya koeffitsiyentini topish. Koinsidensiya koeffitsiyentini topish uchun biz albatta amaliy qo'sh Krasingoverni nazariy qo'sh Krasingoverga bo'lamiz. Natijada amaliyni nazariga bo'lganimizda amaliy qo'sh Krasingoverimiz 0,4 edi, 0,4%. Nazariy qo'sh Krasingoverimiz esa 2,94% ni tashkil qiladi. 0,4 ni 2,94 ga bo'lganimizda 0,136 kelib chiqdi. Endi keyingi qiladigan ishimiz interferensiya koeffitsiyentini topish. Interferensiya koeffitsiyenti bilan doimo koinsidensiya koeffitsiyentini yig'indisi 1 ni tashkil qiladi. Bizda koinsidensiyani koeffitsiyenti 0,136 ni tashkil etdi. Interferensiya topsak 1 dan 0,136 ni ayiradigan bo'lsak 0,864 ni tashkil qilar ekan. Qo'sh Krasingover mavzusining asosiy qismlari shulardan iborat edi. Agar sizga video darsligimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang.